bo'lmaydimi? Motorda xarajatlar yo'q, xato vosita. Motor ham to'lamaydi. 7000 atrofida kelib qolishadi. Qo'ng'iroq qilasiz. Gangitma buni aql. Ulug'roq narxini aytsangiz, kelishingiz osonroq bo'ladi. 8000 so'mga beraman. Oxirgisi 8500 ming. 924 45 11. Rahmat, salom. Taraf ikki eshigida kraskasi bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Muammosi yo'q. Aka, qancha atrofda kelsamiz, 7000 naqd qildim, xaridori bor. Bo'ladi. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana birinchi Lacetti avtomobilimiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Shu yerda ozgina kraskasi bor va yana mana bu yerda ozgina kraskasi bor. Boshqa yerga kraska tegmagan deyishdi. 1.8 motor. Aka, motorlar yaxshimi? Yaxshi. Motor avtolemaydi, motor. Xarajat yo'qmi? Yo'q, yo'q. Akkumulyatorchi. Yaxshi. Yaxshi holatda. Gaz balon, metana? Kapronmi, temirmi? Kapron. Kapron gaz balonmi? Zentrida ali. Birinchi pozitsiya. Rul gidravlika. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Aga, korobkalar yaxshimi? Audio sistemalari. Qancha deyapsiz narxini? Narxini qancha deyapsiz? 8,5 ming dollar kam bor-a? Kal shu yerdan. Yurgan yo'li 250 tur, 258 km. Kapron gaz balon. Zabaz balonlar bor. Aka, kelish qolinsa, kapron gaz balon temirga almashtirib berasizmi? Yo'q, bu holat to'g'ri. Shunda holat sotdi, 8,5 ming, ozgina balandroq yo'lda qilamizmi aka? Qancha qilib berasiz? Qancha qilib berasiz? 6,5 ming atrofida kelishib qolamizmi? Yo'q, unda qancha qoladi? Qancha atrofida? Qancha baland? Aka, bo'ladigan narxicha? 8,5 ming. Obunachilarimiz o'rniga savdo qilib baholashib qo'y. 15 ming oxirgi narxi. 8,5 ming. 7,600 narx, aka. Yo'q, jamni pasayib. 7,700 100 dollar so'rayman. 2000 o'z qo'yaman. 7,800 dollar. Telefon raqamingiz? 91 358 0105. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf bakni oldida bir qarich kraskasi bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlarni ko'rib turganingizdek, balonlari. 1.8 motor. Akkumulyatorlar yaxshimi aka? Yangi. Akkumulyator yangimi? Ijolat qildirmaydimi? Motorda xarajatlar yo'q, xato bo'lsa. Motor avtolemaydi. Yo'q. ABS tormoz bormi bunda? Mashaqa bor. ABS tormoz yo'q ekana. Qisa. 3-chi pozitsiya. Rul gidravlika ko'tarilib tushadi. Aka, korobkalarda muammosi yo'qmi? Korobkasida muammosi yo'qmi? Avtomat korobka, audio sistemalari. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Rul ham ko'tarilib tushadi. Hozir yurgan yo'lini ko'ramiz. Yurgan yo'li 114839 km. Detonga telefon qilaydi, izlayotdilar. Aka, qancha deyapsiz narxini? Bir pochka o'zgina kam bor. 10000 kam bormi? Ha. 11. Kapron. Kapron gaz balon. Aka, kelishib qolinsa temirga almashtirib berasizmi? Zapas balonlar bor. Farqi yo'q, kelishib.
kelishilsa qancha qilaveriz bo'ladigan narx. 10 ming dollar anchagina baland. Yo'lda qiling, kelishib qolaylik. Xaridorlar bor. Xaridorlar telefon 7 ming atrofida kelishib qolishadi. Qo'ng'iroq qilasiz. Gangitma buni aqlim. Bagang etamiz. Yo, 10 ming deb meni ham qo'rqitdingiz, mana 7 ming deyapman. Sizlar telefon qilaversangiz kelishamiz. Yo, bunaqa holatda hech kim telefon qilmaydi, 10 ming ancha baland aytadi. Bo'ladigan narxini ayting. Qanchaga bermadingiz? Ochiq aytingchi. 8400 ga bermaydi. 8400 demak 8.5 mingga berasiz. 100 dollar ustiga. 8400 dan balandroq, ha? Telefon raqamingiz 223 90 90 223 2101 2101. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi shu orqa taraf balon tepas arkasida bor. Boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlar yangi holatda, mana ko'rib turganingizdek. Aka, oldin ochib yuboramiz, motorlarni ko'raylik. Motor har doimgidek 1.8 motor. Aka, motorlar yaxshimi? Zo'r. Motor avtomobil yemayaptimi? Yaxshimi? Temir gaz. Xarajatlar yo'qmi? Yo'q, xarajatlar yo'q. Akkumulyatorchi yaxshi holatda. Muammo qildirmaydi? Yo'q. Ikkinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiyani ikkinchi pozitsiya qilingan ekan. Rullar gidraulika. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Konditsioner ishlaydimi aka? Ishladi konditsioner. Konditsioner ishladi, audio sistemalari. Korobkalarda muammosi yo'qmi? Qo'yilgan, yo'q. Korobka yangi ana kabi amazonga qo'yilgan. Texnologiyalar qilingan. Yozini ham qo'ying. Ha, hozir. Qancha deyapsiz narxini? Yurgan nima? 287990 km. Narxini qancha deyapsiz narxini? Narxini 9000 deyapti. 9000 sal balaroq emasmi aka? 8800. Temir gaz balon ekan-a? Avgust oyida qo'yilgan. Avgust oyida qo'yilganmi? Zapas balonlari bor. Temir gaz balon. Aka, qancha atrofida kelishamiz? Sal balaroq. 800 dollar o'tasi xolosmi? 8000 atrofida kelishib qolamizmi? 8000 yaxshi narx bo'ldi. Chunki xaridorlar bor. Sizga shundoq qo'ng'iroq qilishadi. Bo'ladiganroq narxini aytsangiz, kelishingiz osonroq bo'ladi. 8.5 so'mga beraman. Oxirgisi 8.5 ming so'm. 8.5 ming dollar. Telefon raqamingiz 93-li. 924 45 11. Rahmat, salomat bo'ling. Salomat. Mana navbatdagi Lacetti avtomobilimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Aka, qochib turasizlar. Balonlari o'rta holatda ekan, mana. 1.8 motor. Konditsioner bor. Aka, motorlar yaxshimi? Motorlari zo'r. Motor hadovasi yaxshimi? Avtomobil yemayaptimi? Akkumulyatorlarchi? Akkumulyatorlar ham. Yaxshi holatdami? Ikkinchi pozitsiya. Rul gidraulika. Konditsioner bor. O'rindiq ko'tarilib tushadi. Rul ham ko'tarilib tushadi. Korobkalarda muammosi yo'qmi? Yaxshimi? Audio sistemalari. Hali kulch tegmaganmi? Aka, narxini qancha deyapsiz? 10 ming dollar. 79616 km. Temirmi yo kapronmi? Ha, hali gaz o'rnamagan ekan-a. Gaz o'rnamagan, benzin. Bu Xorazmnikimi? Afirmativlarda muammosi yo'q. Aka, o'zgina xarajatlari bor ekan, gaz balon o'rnatish kerak. Sal yo'lda qilasizmi? 10 ming ancha balandroq emasmi? Qancha qilib berasiz? 7 mingga berasizmi? 7 mingga bo'lsa, xaridorni shundoq sotib olasiz. Qanchaga berasiz? Qancha bo'ladigan narxi? 9 mingga beraman. 9 ming dollar, bundan kam yo'q. Telefon raqamingiz 261 90 1li 90li 261 1188 1188 a. Rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagi Lacetti avtomobili 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda ekan. Bir
biri 8 motor. Aka, motorlarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Xarajat yo'qmi? Yo'q. Avtoulaymaydimi? Xadavoylar yaxshimi? Yaxshi. ABS to'g'rimizda ishlaydimi? Ishlaydi. Akkumulyatorchi? Akkumulyator. Akkumulyator ham yaxshi holatda ekanda. Yaxshi. 3-chi pozitsiya. Rul gidral ekan. O'rinda ko'tarilib tushadi. Rul ham ko'tarilib tushadi. Avtomat korobka. Aka, korobkalarda muammosi yo'qmi? Xarajat yo'q-a? Qancha deyapsiz narxini? Narxini 10 ming dollar kami bor-a? Yurgan yo'li nechchi buni? 130 ming 334 km. Qancha atrofida kelishib qolamiz? 7 ming atrofida kelishib qolamizmi? Aka, bu Capron gaz balonmi? Temir emasmi? Kelishib qolinsa temirga almashtirib berasizmi? Kelishib qolinsa berasiz. Qancha atrofda kelishamiz aka? 7.5 ming narx qildi. Xaridorlari bor. Kanalimiz orqali sotib olishadi. Qancha qo'shamiz? Bo'ldi, okey, bo'lmasa qo'shdim. 8 ming so'raganlar qo'ng'iroq qilsam. 8 ming yaxshi narx bo'ldi. Qo'lni bering baraka ustiga. Qanchiga bermadingiz? Ayting, baraka ustida aytingchi. Yo'q, bizning kanalimizda bo'ladigan narx aytiladi, chunki misol uchun safardagi yurtdoshlarimiz kelib siz bilan kelish olishmaydi, qo'ng'iroq qilib bo'ladigan narxi bo'yicha gaplashadi. Qancha qilib berasiz oxirgi narx? 9200 dollar. Telefon raqamingiz? 91. 91li? 345. 345. 88. 88. 89. 89, rahmat. Salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Shu taraf ikki eshigida kraskasi bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari o'rta holatda. Aka, xarajatlar yo'qmi? Yo'q. Motorda xarajati yo'qmi? Yo'q. Motor avtonemaydi, xadavoylar yaxshimi? Akkumulyatorchi? Akkumulyator, gaz balon yangi o'rnating. Akkumulyatorda muammosi yo'q. Yo. Bozorga tayyorlangan mashina. Tayyor. ABS tormizchi ishlaydimi? ABS ishlaydi. Birinchi pozitsiya, rul gidralika. Konditsioner bor. Aka, korobkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Audio sistemalari o'ziniki. Narxini qancha deyapsiz? 8 ming deyapmiz. 8 ming dollar kam bor-a? Demak, 7 ming atrofida kelishib qolamiz. 191540 km. Gaz balon temirmi? Temir, yangi o'rnadi. Yangi o'rnadimi? Hujjatlarda muammosi yo'q. Muammo yo'q. Zapas balonlar bor. O'zimizda dokument, generalni beraylik. Safar. Bu o'zimiz mashinami? Namanganmi? Ha, 60. 60 mi? Andijonmi? Andijon. Afirmatlarda muammosi yo'q. Yo'q, o'zimizda. Ha, hammasida muammosi yo'q. Yo'q, yo'q. Aka, qancha atrofda kelishamiz? 7 ming narx qildim, xaridori bor. Bo'ladimi? Yozib qo'yaymi? 7 ming so'raganlar qo'ng'iroq qilasizmi? Yo'q, yo'q. Qancha so'raganlar qo'ng'iroq qilasiz? Biz YouTube kanalimizda asosan bo'ladigan narx bo'yicha gaplashamiz, chunki safarda yurtdoshlarimiz siz bilan kelisha olishmaydi. Qo'ng'iroq qilib bo'ladigan narx bo'yicha gaplashing. 7300 bo'lsa kerak. 7300 oxirgi narx. Telefon raqamingiz? 90li 551 0100. 0100 a? Hamma. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz Gentra avtomobili 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlari o'rta holatda. Mana motorlari. Aka, motorlarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Motor avtoulaymaydimi? Yo'q. Xadavoylar yaxshimi? Yangi. Akkumulyatorchi? Yaxshi holatdami? ABS tormoz ishlaydimi? Gaz ekan-a? Temirmi? Yo'q. Qancha xarajat qilyapti bitta zapravkada? 250 km. 250 km xotirjam yuradi. Birinchi pozitsiya Asia, konditsioner bor, rul gidralika, korobkalari, audio sistemalari.
yurgan yo'li hozir kalit yo'q ekan, hozir so'raymiz. Aka, qancha yurgan bu mashina? Kalit yo'q ekan, men ko'raman desam. Yo, aytavering, qancha yurgan? 61 ming kilometr yurgan, ha? Qancha deyapsiz narxini? 11.5 ming dollar. Qancha atrofida kelishamiz? 9 ming atrofida kelishib qolamizmi? Xaridorlar bor. Kanalimiz orqali xaridorlar bor. Aka, men sizga aytsam, bizda bo'ladigan narx bo'yicha gaplashamiz. Men orqali kelishingiz ham mumkin, chunki safardagi yurtdoshlarimiz siz bilan kelisha olishmaydi. Qo'ng'iroq qilib, bo'ladigan narx bo'yicha gaplashing. Qancha qilib berasiz? Qanchaga bermadingiz? Lavs aytingchi. 11 ming dollarga. Ha, 11 ming dollarga berasizmi oxirgi narx? Telefon raqamingiz? 404 39 39 39. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi avtomobilimiz 2006-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi toza. Ba'zi bir yerlarda petnolar bor. Balonlari o'rta holatda. Dokumentalni, texpas. 1.6 motor, ha? 1.6 qilingan motor. 1.6 bo'silgan motor. 1.6 bo'silgan, ha? Hujjatlari bor. Joyida hammasi. Akkumulyator yaxshimi? Yangi. Motorchi? Yangi. Avtoli yemaydimi? Hadovalar yaxshi. Ha, apkatga. Ha. Demak, yaxshi. Ikkinchi pozitsiya. Konditsioner bormi? Konditsioner bor. Rul gidravlika. Korobkalari, audio sistema. Chexollari ozgina eskiroq ekan. Xo'p, yurgan yo'li. Yurgan yo'lini so'raymiz, kalit yo'q ekan. Aka, qancha deyapsiz narxini? Propan gaz balonmi? Ha. Kelishib qolinsa, metanga almashtirib berasiz, temirga. Yo, shunday holatda. Ha, shunday holat, o'zi holat. Shunday holatda sotasiz. Qancha yurgan kalit? Motor qo'ydingmi? Qancha yurgan? 210 mi, shunaqa bo'ladi. 210 km yurgan. Ha. Yo'q, motor yangida u. Qancha deyapsiz narxini? 7.5. 7.5 ming dollar. Qancha atrofda kelishamiz? 6 ming atrofida kelishib qolamiz. Qancha atrofda? 7 ming atrofida kelishamiz. 6.5 ming narx qildim bu. 500 dollar qo'shdim. Qanchaga bermadingiz? Hali endi keldim, o'zi xulabmanman. Aka, bo'ladigan narxini aytasiz, chunki biz kanalimizda bo'ladigan narxi bo'yicha gaplashamiz. Qanchaga berasiz? Kesbilmayman, deb bozordim-ku. Qana bo'lasan san? Demak, 6.5 mingdan balandroq. Ha. Telefon raqamingiz? 3li 93 li. 627. 627. 32 33. Ha. Navbatdagi mashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf oldi kriloda bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Balonlari o'rta holatda. Aka, motorlari yaxshimi? Motor yaxshimi? Motor avtol yemaydi, hadovalar yaxshimi? Akkumulyatorchi? Yangi. Yaxshi holatda. ABS tormozlar ishlaydimi? Albatta. Muammosi yo'q-a? 3-chi pozitsiya. Rul gidravlika. O'rindiq ko'tarilib tushadi, rul ham ko'tarilib tushadi. Aka, korobkalarda muammosi yo'qmi? Yo'q. Muammosi yo'q-a? Avtomat korobka, audio sistemalari. Xarajat yo'q. Qancha deyapsiz narxini? Narxini qancha deyapsiz? 9 ming dollar kam bor. Yurgan yo'li 168.082 km. Qancha atrofida kelishib qolamiz? Bu temirmi yo kapronmi? Kapron gaz balon, kelishib qolinsa temirga almashtirib berasiz. Beramiz. Aka, 7000 atrofida kelishib qolamizmi? 7000 ga xaridori bor. 7000 baho qildim. Bitta shu Namangan viloyatidan emas, boshqa viloyatdan ham xaridorlar bor. Nima deysiz? Yaxshi, qo'shindayman, nima deysiz? Qanchaga bermadingiz? 8 dan tepaga beraman. 8000 dollarga bermaysiz. 8100 dollarga berar ekansiz, 8100 narx qildim, qo'lni bering. Baraka ustiga 8100. 8100 qo'lni bering.
xaridori bor. Telefon qilishadi. Kelishib olasiz. Ha, 8100 dollar yozib qo'yaym. 8900 yozib qo'yasiz. Internet sayti. Qanaqa sayt? Lekin obunachilar orasida oladiganlari bor. Oxirgi narx 8000 dollardan balandroq. Telefon raqamingiz 91 293 293 85 85 85. Rahmat, salomat bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza. Balonlar yangi holatda, ko'rib turganingizdek. Aka, motorlari yaxshimi? Motor xarajati yo'qmi? Avtol yemaydi. Temirmi gaz balon? Temir gaz. Yoki kapronmi? Temir. Kondisioner bor. Akkumulyatorlar yaxshimi? Hammasi yaxshi. Bu sovuq kunlarda xijolat qildirmaydimi? Yo'q, qildirmaydi. Xarajati yo'q, ha? Xarajati yo'q. 2 euro eksklyuziv. Rul gidravlika ko'tarilib tushadi. O'rindiq ham ko'tarilib tushadi. Abagrev bor, o'rindiq qizidi, ya'ni kondisioner bor. Mexanik korobka. Aka, korobkalarda muammosi yo'q. Korobkasida muammosi yo'qmi? Xarajat yo'q, ha? Qancha deyapsiz narxini? 94119 km. Qancha narxi? $11,500 kami bor. 9000 atrofida kelishib qolamiz. Xudo xolasa. Temirmi gaz balon? Temir gaz balon. 100 talaymi? Yo'q, 80 talaymi. Zapas balonlar bor. Qancha atrofida kelishamiz? 9000 narx qildim, xaridorlar bor. Xaridorlar bo'yicha men siz bilan kelishyapman. Qo'ng'iroq qilishadi. Men kelishgan narx bo'yicha siz bilan gaplashadi. Ochiq, oydin. Qancha qilib berasiz? Qanchaga bermadingiz, las? 10200 ga bermadim. 10200 dollarga bermading, 10300 dollarga berasiz. 100 dollar ustiga. 10500 ga berasiz. 10500 ga berasiz. 10400 dollar, 100 dollar so'rayapman yana. Berasizmi? Berasiz. Telefon yozib qo'yaymi? 10400 yozib qo'yaman. 10500. Telefon raqamingiz 97-lik. 97-lik. 591-591-63-63-25. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Navbatdagi mashinamiz 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf, oldi krilodi bir qarich va hozir ko'rsatamiz. Mana bu yerda bir qarich kraskasi bor, boshqa yerga kraska tegmagan. Hozir narigi tarafini ham ko'rsataman. Balonlari yangi holatda, anchagina xizmat ham qilib qo'yibdi. Aka, motorlari yaxshimi? Motor avtol yemaydi. Haydovchilar yaxshi. Akkumulyatorchi? Akkumulyator yaxshi. Eskiroq emasmi? Eskiroq. Eskiroq, ha? Xijolat qildirmaydimi? Uchinchi pozitsiya. Rul gidravlika ko'tarilib tushadi. O'rindiq ham, o'rindiq ko'tarilib tushadi, kondisioner bor. Korobkasida muammosi yo'q, ha? Yo'q. 1 oy garantiyasi bilan. 1 oy garantiya. Narxini qancha deyapsiz? Bo'lmasa qaytaraman. Narxini 9000 dan o'tib beraman. 9000 dollar o'tib berasiz, ha? Kalit. Yurgan yo'li 204686 km. Aka, variantgacha? Naqdga. Faqat naqdgami? Temirmi, gaz balon, kapronmi? Temir. Temir, zapas balonlar bor. Aka, qancha atrofda kelishamiz? 7000 atrofda kelishib qolamizmi? 8000. Aka, xo'p, bir-birimizni qiynamaylik, bo'ladigan narx. 8600. 8600 dollar. Telefon raqamingiz? 91-368-368-368. 0074. 0074, rahmat, salomat bo'ling. Just feeling, just feeling.